bir tajriba o'tkazamiz. Birgalikda ushbu kalimalarni aytamiz. La ilaha illalloh. Allohumma salli va sallim va barik ala Muhammad. Astag'firulloh al-azim. Hozir har biringizning nomi amolingizga 30 ta savob yozildi. Va Alloh uni o'zi xohlaganicha bir necha barobar ko'paytirishi mumkin. O'ylab ko'ringchi, hozir men qancha savob oldim? O'nlabmi? Minglabmi? Yo'q, inshaalloh 10 minglab savob oldim. Nimaga? Chunki men sizni dalolat qildim, yo'naltirdim. Rasululloh sallallohu